Mehnat qilding, tinmading, yetganicha imkoning, o'zing uchun ham yasha, g'animatdir har oning. Tog'larga chiq, havo yut, jon o'zingning joning, o'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'g'illarda qo'sh ulov, sen yurasan piyoda, o'zlaridan oshmaydi, moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'lsang bolalaring ham qabrgacha boradi. Aytchi unda sen bilan qaysi biri qoladi? Qiyomatda qay biri gunohingni oladi? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ko'ngling kimni xushlasa, o'sha bilan suhbat qil. Tikonlarga qarama, gulga qarab rohat qil. Asabingni qiynama, yuragingga shafqat qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Jufting uchun yasanib, ey ayol hech tolmagin. Qarilikni bo'yningga aslo aslo olmagin. 10 ta bolang bo'lsa ham erginangdan qolmagin. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Kunlar kelar injiq chol, birov kelmas yoningga. Shu ilmiliq kampiring oro kirar joningga. Shukr qil birga o'tgan har soat har oningga. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. 4 pul topsang yarmini keksalikka olib qo'y. Yig'ib eski nimchangning cho'ntagiga solib qo'y. 10 bola bir otani boqolmaydi bilib qo'y. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qo'ling ishda va lekin Robbanada bo'lsin til, g'iybat, hasrat gapni qo'y, subhanalloh aytsin til. Bu dunyoning nonin yeb, u dunyoning ishin qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yig'ishtirib umrning qolganini borini, ey marhabo qilgaysan oxiratning korini. Qulog'ingga quyib ol bu nasihat dorini. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yaraqlagan uylaring chang bo'lsayam siqilma, ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsayam siqilma. Tashvishlardan kunda bir jang bo'lsayam siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Marhabo Karimova.